Farzandim uchun she'r yozdim, baho berasizlar. Kulgulari yuragimga dori bolam. Kelajakda bo'lar katta qori bolam. Umidlarim sendan hali juda ham ko'p. Qariganda bizga tirgak bo'lasan xo'p. Namozdagi duolarim ijobati, Allohimning bizga bergan omonati, vujudimdan chiqib kelgan jajji yurak. Katta bo'lsang bo'lasan-da bizga tirgak. Qur'on nozil bo'lgan kunda kelgan bolam. Iforidan kelgan hidi jannat bolam. Qalbimdagi yagonamsan eng qimmatdur. Makka yu Madinamga iymon buyur. Muhammadim komilligi senda bordur. Senda Yusuf go'zalligi mujassamdir. Alloh bergan eng buyuk bir mo'jizamsan. Seni bergan Allohimga hamd aytarman. 4-sinfligimdan she'r yozishni boshlaganman, lekin ayrim sabablarga ko'ra she'r yozishdan qo'ynim sovib ketgan. Lekin ora-orada shunaqa she'r yozib turaman. Qalay chiqib kommentariyada fikringlarni kutib qolaman.